Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Bugun 4-fevral, shanba 2023-yil. Mana Toshkentdan, Qo'yliqdan, Vodiy, Andijon petagidan akalar bilan primoy Moskvaga avtobusimiz mana chiqib ketyapti, napravlenamiz. Shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Primoy Toshkentdan Moskvaga bez pasatka akalar mana. O'zbekiston nomerda. Bemalol shu raqamlarga qilaverasizlar. Toshkent, Moskva. Aziz vatandaşlar, adashmaylar. 4-fevral 2023-yil. Bugün mana shanba kuni. Xudo xolasa dushanba, payshanba, shanba kuni. Har kun shu yo'nalishni yo'lga qo'ygan. Ma'lumot uchun mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol bog'lanib ma'lumot olishlaringiz mumkin. Sog'lik, hammalaringiz salomatlik.